Oyi, men sizga yosh bola emasman-u. Bo'ldi, qiling endi. Ey, ey! Yoqqa. Men xotinimga baqiryapsan. Oyim-ku. Ho? Unda nimaga onangga baqiryapsan? Tushunmayaptilar-da. Ha? Katta bo'lib qoldingmi? O'zingdan o'zing katta bo'lib qolding-da, ha? Onang seni tushunmaydigan bo'lib qoldimi? Ey! Onang seni qonida homila ekanligingdan boshlab tushunadi. Menga qara, bola. Sani ustingda onangning haqqi manikidan ham ko'p. Meni onasiga baqirganlarni bir ikki bo'lmaganini ko'rdim. Baqirma. Korsang oqarmaydi.